Uzoq chet ellarda yolg'iz yotaman. Yuragimda ona hasrati yonaman. Ko'zlarimni yumganida onajonim, dunyo qorong'i bo'ldi, men o'ldim o'sha kunim. Ketdim men uzoqlarga orzu orqasidan, biroq orzular sovuq shamolda qoldi parchalab. Har kechasi yig'layman, yostiqni ho'l qilaman. Onamning iliq ovozi hech qachon qaytmaydi endi. Qabring uzoqda qoldi, sovuq yer ostida. Men esa bu begona shaharda kasallikka chalingan, tanam zaiflashgan, har nafas og'riq bilan chiqadi. Yuragim esa 2 baravar eziladi. Bir tomoni onamning abadiy ketishi, ikkinchisi bu sovuq yurtning sovuqligi. Hech kim yo'q yonimda, faqat devorlar jim, faqat yolg'izlik kuladi. Men esa yig'layman tinmay. Onajonim kelguncha deb chaqiraman kechalari, javob bermaydi hech kim, faqat shamol esadi. Qo'llarimni sog'inib, peshonamni silashni endi hech qachon his qilmayman. Bu dard meni o'ldiradi. Kasalxonada yotaman, tomchilar oqadi qonimga. Onamning duolari yo'q, himoyasi yo'q. Qalbi bir tomchi bilan eslayman bolaligimni, quchog'ida erigan qonlarimni, ilib qo'llarini. Tushlarimda kelasan tabassum qilib, uyg'onganimda esa yolg'izligim yanada chuqurlashadi. Yurtimga qaytishni orzu qilaman har kuni, ammo kuchim yo'q, kasallik tanamni yemirib. Onam, agar eshitsang bu yig'lagan ovozni, kel ruhing bilan bo'lsa ham yonimda bo'l. Men bu chet ellarda olim bilan yuzlashib yotaman. Sening yo'qliging eng og'ir jazo, eng chuqur dard. Qabring yoniga borsam tuproqqa yiqilaman. Yig'layman uzoq, yig'layman qon, yig'layman onajon. Meni kechir, ketdim uzoqlarga ben. Ammo kech bo'ldi endi, vaqt qaytmaydi hech qachon. Yolg'iz qizim deb aytardim bir paytlar, endi men haqiqatan yolg'iz qoldim bu dunyoda. Kasallik yengayotgan tanamda faqat soyam qoldi. Sening sevgisiz bu hayot qorong'i